Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan unumdor yerlardan o'zboshimchalik bilan foydalanish, duch kelgan joyga inshoot qurib olish amaldagi qonunchilikka zid hisoblanadi. Prokuratura organlari bu yo'nalishdagi qonun buzilish holatlarini tartibga solish bo'yicha tegishli chora-tadbirlarni amalga oshiryapti. Bosh prokuratura matbuot xizmati bilan hamkorlikda Namangan viloyatidan tayyorlangan lavha shu mavzuda. Tahlillarga e'tibor qaratilsa, o'zboshimchalik bilan qonunga zid ravishda egallangan yerlarning 625 gektari qishloq xo'jaligi yerlaridir. Masalan, Namangan viloyatining Davlatobod tumani Ijodkor ko'chasida yashovchi Odiljon Burxonovning ana shunday noqonuniy harakati o'ziga jabr bo'ldi. Unga dehqonchilik uchun ajratib berilgan yer maydonida o'zboshimchalik bilan hech qanday tegishli hujjatlarsiz turar joy qurib olganligi aniqlandi. Fuqaro bilan tushuntirish ishlari olib borilib, bu holatga chek qo'yildi. Bog'imiz edi. Bakın o kanunu kuruluş kurgan ekibimiz. Her bir işi kanunu tarafını oylayıp, unga qarab tindak ish qilish kerak ekan. Ma'lumotimizga saboq bo'ldi. Prokuratura organlari, kadastr agentligi va boshqa hamkor tashkilotlar vakillaridan iborat tuzilgan maxsus ishchi guruh tomonidan bu kabi holatlarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda chora ko'rilyapti. Chortoq tumanining Tinchlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida Chortoq Agropilla Invest mas'uliyati cheklangan jamiyat o'ziga qarashli bo'lgan 23-chi konturdagi tutzor yer maydoniga qonunga zid ravishda qurilish uchun beton quyib olgani ma'lum bo'ldi. Noqonuniy holat bartaraf etildi. 2021 yilda o'tkazilgan xatlovlarda jami 480 ta holatda 559 gektar yer maydonlar o'zboshimchalik bilan egallanganlik holatlari, 1434 ta holatda 117 gektar yer maydonlarda noqonuniy qurilish qilish holatlari aniqlangan. Xo'p, nazorat tadbirlarida tuman hokimlarining 170 ta noqonuniy qarorlari natijasida 1498 gektar yer maydonlari berib yuborilganligi aniqlanib, ushbu holatlarni bartaraf qilish yuzasidan tuman hokimliklariga protestda keltirilgan. Bu sohada o'tkazilgan tekshirishlarda jami 2162 gektar yer maydonlari noqonuniy o'zboshimchalik bilan berib yuborilganligi va noqonuniy sotish holatlari bo'yicha 77 nafar shaxslarga nisbatan jami 67 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Masalan, viloyatning Uychi tumanida faoliyat olib boruvchi Sadiriddin Sanjarbek hamkor fermer xo'jaligi rahbari Sadiriddin Otamirzayev o'zi rahbarlik qilgan fermer xo'jaligiga qarashli yer maydonidan 1 gektarini avvaldan o'ziga yaqindan tanish bo'lgan Obidjon Boboyevga tadbirkorlik faoliyatini tashkil qilish uchun ajratib berish va hujjatlarni rasmiylashtirib berish evaziga 8000 AQSh dollarini talab qilib, shundan 3000 AQSh dollari va 50 million so'm pulni olayotgan vaqtda huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari tomonidan jinoiy harakatiga chek qo'yiladi. Lavhamiz davomida o'zingiz guvoh bo'lganingizdek, yerdan samarali va to'g'ri foydalanish, qonun buzilish holatlarini oldini olish Namangan viloyat prokuraturasi tomonidan tuzilgan maxsus ishchi guruhning e'tiborida. Belgilangan chora-tadbirlar asosidagi nazorat tadbirlari davom etmoqda.